100 dollarlik umraga vaucher 20 ta odamga sovg'a qiladi. Yaxshimisiz? Muborak bo'lsin, aka. A, mikrofon ikkinchi gap. Proyekt, aka, sal umuman boshqacha bo'ldi. Ha? Man lekin u kuni sizga va'da qilgandim. Video video qo'yish shart emas. Aynan shu laganni filialiga kelib osh yegan mehmonlaringiz ichida o'zingiz tanlaysiz. 100 dollarlik umraga vaucher 20 ta odamga sovg'a qilasiz. Rahmat, ana. Bundan tashqari hozir yana 30 ta bor. Shu finalingizni o'zida oshpazlaringizdan boshlab mehmonlaringizgacha tarqatib beramiz. Yo'q, qoyil. Bu hozir 2000 dollar har bitta odamga 100 dollardan bo'lib chiqadi. Xuddi shunaqa, aka. Qoyil. Sharti oddiy. Sohibi esimami? Laganga keladilar, oshni ta'mini ko'radilar, bo'ldi. Mana shu Zo'r bo'lsa agar, o'zlaridan bilib bir videocha qo'yib bersalar ham bo'ldi. Bizani отметка qilish shart emas, laganni qilsalar bo'ldi. Короче, mana bunday qilamiz. Laganga testli bizlar 10 fevral ishni boshlaymiz. Xo'p. Kelib oshni tatib ko'rib, shuni ta'rifini aytayotganda aynan qaysi Umra jamiyati firma. Umra. Xuddi shunaqa. Umra jamiyatini qo'shib bironta fikr aytadilarda, o'sha ishlardan terib terib man ularga keyin berib chiqaman. Bo'ladi, Kimni shunaqa videosi qilsak ham. Mana 20 tami, eng ko'p 20 ta layk, просмотр yiqqanga o'shalarga beramiz. Kelishdik. Ha, adolatli bo'ladi.